Assalomu alaykum, Daniyorbek kanalining obunachilari. Bugun Xorazm mashina bozoridan zo'r mashinalarni tushirdik, do'stlar. Arzon mashinalarni tushirdik. Zo'r holatda zo'r mashinalarni tushirdik. Videoni ko'rib boringlar, like bosinglar. 5-iyul sanasiga ko'ra Xorazm mashina bozorini ko'rib boringlar. Sog' salomat bo'linglar. Hammaga katta rahmat. Like, подписка yoddan chiqmasin. Nexia 3 2016 yil. 2016 yil deskalar qo'yilib, oq свет bo'lib turibdi yana. Mexanik. Yurgani chamini yurgani 185 ming yurgan ekan. 185 ming kilometr yurgan. 2016 yil boshida chiqqanlar mana. 2016 yil oppoq свет bo'lib turibdi, do'stlar. Tizim shikoland bahoda. 95 region. Bosib beradi o'ng yeri. Do'stlar. Краска si bormi lan? Сплошной краска. 50 million so'mdan kelishib beramiz deydi. 50 dan kelishib beramiz deydi, do'stlar. 50 million so'mdan. Telefon nomerlar 88 88lik 561 561 56 66. 56 66. 2016 yil, do'stlar, Delfin цвет 2016 yil. Motor Sonus gibrid. Mashina zo'r holatda. Do'stlar, краска bor ah mashina. Краска si bor, metallari bor, do'stlar. Yurgani 60 nechani yutib turibdi? 68 ming kilometr yurgan. Yurgan kilometr. Neyse. 68 ming yurgan. Mashina holati zo'r, do'stlar, sotaman deydi, arzon baho. 45 dan kelishib beraman deydi. Ko'p qaytarilmaydi, shu hozir 45 dan kelishib beraman mashinani deydi. Mashina zo'r holatda. Yurganlari aniq deydi. Ko'rib, tekshirtirib olaverasizlar mashinani. Telefon nomerlar 70'lik 70lik 047 047 47 06. 47 06. Mashin kelishib beriladi, do'stlar. Zo'r bahoda. 2008 yil, do'stlar. Metallic цвет Nexia 1 2008 Donus motor, lyuks konditsioner, metallari hamma narsasi bor, hamma расход lar qilingan, краска si ham bor. Yurgani 112 214 ming kilometr yurgan. Ya, Nexia 1 do'stlar. Nexia 1 ni dim zo'ri. Dim zo'ri deydi-ku Nexia 1 ni. Расход yo'q. 38 million so'm pul aytib turibdi, ozgina kelishib beradi. 2008 yil. Telefon nomeri ayting. 97 97lik 515 92 59. 92 59. Kelishib beriladi, do'stlar. Variant yo'q, naqd pul ay. 2012 yil, do'stlar, Delphi цвет 2012. Buni 16 ham chiqarib turibmiz, bu 10 ham chiqar. O'zi yillari tozalanib chiqarib turibmiz. 12 yil Delfin цвет, metallari, motor. Hamma ishda. Nov motor dedingizmi? Motor son motor. Sonus gibridmi? Sonus gibrid bor. Краска bormi mashinada? Краска bir qator sepilgan, lekin uning avariya. Asfalt bor. Bahasi 40 so'm. bitar. Endi bir ozgina kelishtirib beraman, bu xayr ko'rdi qayt. 12 yil 35 ga bitami? Yo'q, 35 ga bitmaydi. So'rab turibdilar. Ha, 35 ga so'rab. 12 yil. Asfalt bor. Telefon nomeri ayting. 97 97lik 651 651 80 08. 80 08. Telefon orasida olsa kelishib beriladi mashina. Yo'q, 2015 yil. Sonus gibrid. Konditsionerlari bor. Motor nechik remonti? Remont etilgan. Remont etilgan. To'laymaydi. Olib yemaydi. Akkumulyatorlar ham yangi qo'yilgan. Yurgan necha ming kilometr? 190 ming. 190 ming kilometr yurgan. O'zingizni taxlab aytaymi? Egadan. Egadan mashin. Краска nerdan bor dedingiz? Zaynlar ishlangan ekan faqat. O'zi olib, taxlab haydab yurgan mashina ekan egadan. 15 yil. Bahasini necha so'm aytdingiz lan? 55 dan kelishadi. 55 dan kelishiladi. 55 million so'mdan kelishib beramiz deydi. Variant yo'q, ha, naqd pul. Iloji bo'lsa naqd pul. 15 yil. Aniq mashina olaman desangiz egadan. Telefon nomerini ayting. 90'lık 90lik 433 433 73 30. 73 30. Egadan mashina do'stlar. 2003 yil do'stlar. Metallic цвет 2003 yil. Nexia 1. Qora bufetlardan. Ishla кнопочный, yurgani 182 ming kilometr yurgan. Motor bir marta remont. Motor bir marta remont bo'lgan. Nexia 1 покрышка lar yangi. Nexia 1 dim yomoni. Краска nechik bunda? Suyut bo'lganmi? Kraska sujit bo'lgan. Ha, sujit bo'lgan. Necha so'm aytib tursin bahasi? Bahosi 40 so'm kelishiladi. 40 so'm? Amerikan tachkalari. Amerikan tashkili 2003 yil. Bitari necha so'mmi? Kelishamiz yana turgan mashina. Sangbas. Amerikan tachka zavod qo'ydi. Motor bir marta remont bo'lgan. Telefon nomerlar 94 94lik 233 233 50 02. 9 yil. Metallic Suite Nexia 2. Sonus gibrid. Metallari bor. Motor ochilganmi nechta? Olib to'laymanmi? Remont bo'lgan yaqinda. Yurgani 250 ming kilometr yurgan. 250 ming kilometr yurgan Nexia 2. Kraska bormi bunda? Bir birinde şahsın yerinde kraskalar bor, shu eshikning cho'llarida kraskalar bor ekan. Necha so'm aytasiz buni bahasi? 38 2009 yil, ne, 2008 9 ekan. 38 dan kelishiladi. 8'den gelişemiz. 38 dan kelishib beramiz 2009 yil. Покрышка lar yangi, motor olib to'la yemaydi, konditsioner ishlab turibdi. Konditsioner zapravka qilib. Заправка si bitgan. 38 dan kelishiladi do'stlar. Yana biz 10 yilınchi. Bu 10 bu. 2010 yil. Metallic Suite. Bu bonus motor ekan bu. 1.6 lyuks konditsioner. 1.6 bonus motor. Yurgancha buni? 128 ming kilometr yurgan. Mashinada kraska bormi? Kraska bir önü krelinde var. Oldi krelinde, oldi krelinde kraskasi bor ekan. Bellan zenglari ishlangan. Buni necha so'm aytasiz 10? Bunu 48 aç. 48 dan kelishiladi. Gelişemiz. Variantlar bormi mashinalar? Variant göremiz indi. Bor, bor. Barter gaplashib ko'ramiz ava. Barter ham bor. Telefon nomeri ayting. 93 93lik 745 745 22 19. 22 19. 2007 yil Nexia 1 2007 Donus motor. Konditsioner yo'q. 2007 yil. Покрышка lar yangi. Kraska nechik bunda mashina? 35% bor ekan. Zang joylar ishlangan. Buning kapot narada? Yo'q. Mashina holatda zo'r donus motor. Atar bir konditsioner ekanmiz ekan. Mashina zo'r holatda. 35 dan kelishib beriladi. 32 dan. 32 million so'mdan kelishib beramiz deydi. Variant yo'q, naqd pul sotib berasiz 30. Variant ham beraveramiz. Berasiz. Variant. Necha so'm bilan kesildi unga? 10 million so'm bilan kelsa. 10 million so'm bilan. Telefon nomerlar 97lik 97lik 513 513 83 83. 83 83. 2007 yil do'stlar mana shu 32 dan kelishib beramiz deydi naqd pul. 10 million so'm bilan olib ketaverasizlar. Variantni kelishaverasizlar. Mashina holati zo'r. Do'stlar 2009 yil Nexia 2. Donus motor ha. 2009 Nexia 2. Bonus motor. Metallari bor. Metal Nexia 2larda bo'lmasa nima bo'ladi? Простой yurgancha buni? 237 ming kilometr yurgan. 237 ni yurgan. Kraska nerida bor? Kraska mayda chuda bor. Mayda chuda yerida bor. Motor olib to'laymaydi. Yo'q. Ходовой zo'r. Motorni javob. Ходовой motor javob. Bahasi 35 deymiz. 35 dan kelishib beriladi. 35 dan qaytaradi. Telefon nomerlar 91 91lik 860 860 21 23. 21 23. Olsa havolashoyinglar, zo'r mashina. 35 dan kelishib beradi. 10 yil. Nexia 2 do'stlar, Sonus gibrid, metallik svet. Kraska bormi mashinada? Kraska bor. Yurganicha buni? 312 ming yurgan, prostoy. Kraska bor, 312 ming yurgan. Mashina arzon bahoda do'stlar, 2010-yil. Kraskalar ko'chgan ha. Sveti 2010 yil prostoy. Bahosi 30 dan kelishiladi. 30 dan kelishiladi. 2010 yil 30 million so'mdan kelishiladi. Telefon nomerlar 97lik 458 45 43. Kelishib beramiz deydi 30 dan ham. Do'stlar, 2002 yil Nexia 1 arzonlaridan, yani 2002 yil Nexia 1. Sonus tramblyor, metalik svet, metallari bor. Necha? 24 bo'lsa berib beraman. 24 dan. 24 ta kelishi yo'q herhalde. Ber yo'q, berish yo'q. 24 ta bu. 24 ta naqd qilib bitadi deydi. Yaqinlashib turibdi, 23 ta so'radilarmi? 2002 yil 24 million so'm bo'lsa berib beramiz deydi, bobo aytadi. 2002 yil. Motor ходовойda içinde ne yok axir? Yo'q. Kamchiligi. Bor endi. Kraskasi bor. Ranglar ishlangan. Telefon nomeri ayting. 91'den 91 dan 919 919 03 81. 03 81. Yana ham berib beraman. Yeni olmayan berib beramiz deydi.